Biz bugungi teatrda Namangan viloyati hokimi Shavkatjon Abdurazakov kutilmaganda uchratdik. Mana o'zlari o'zi tez-tez kelib turasizmi teatrga? Ha, kelib turamiz. Buni qanaqa, masalan, yoshligi umuman o'rnak bo'lishmi yoki shunchaki qiziqish? Endi yangi asarlarni albatta ko'rgisi keladi odam va hurmatli prezidentimiz madaniyat, san'atga qattiq ko'p e'tibor beradilar. Bizning ham vazifamiz, ayniqsa mana shu Usmon Nosirov sahnalashtirilgandan keyin ko'rgim kelib, bu yerda qo'yilganligi, yaxshi muvaffaqiyatli o'tganligini ko'rib tushgimiz kelib yuruvdi. Endi bugun mana yakshanba kundan foydalanib ko'rdik do'stlarimiz bilan. Juda ham yaxshi sahnalashtirilgan, dekoratsiyalar ham, teatr rivojlanayotganligini ko'rdik. Biz ham butun o'zi jamoa bilan kelgandik. Ko'pchilik oila a'zolari. Siz kimlar bilan? Sinfdoshlarim bilan keldim. Sinfdoshlar bilan bugun teatrga. Chiranli. Katta rahmat. Sog' bo'ling.